Davlatimiz rahbari kam ta'minlangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar farzandlarini qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Mazkur hujjat bilan 495 mingdan oshiq fuqarolarimizga moddiy yordam ko'rsatilishi belgilandi. Qarorning ahamiyati va unda keltirilgan muhim vazifalar hozirgi sharhimizdan o'rin olgan. Сараймас Харбар Ойлада Мавсуми Ташвиш Ватарадуд Ларбор. Масалан Август Ойда Копчелькна Ойлан Традгем Масала Болалар Учун Мактеб Ким Кечеклер Вакерекли Джихозларна Харит Клишман Боглак. Айнахсайт Борги Мухтож Бокуцун Йокоткен Вакем Тамиленген Ойлалар Учун Кеттеги Нахараджат Хсопланада. Шуман Ода Давлатмаз Рахбарнин Кем Тамиленген Ва Иштимои Хмоиги Мухтож Ойлалар Фарзант Ларна Колаб Куват Лешнин Кушимча Чората Адбарлар Турсаге Карора. Минглеб Юрдошлар Мезнин Мушкулина Онсон Клеш. Aholini ijtimoiy himoya qilish, ko'makka muhtoj, ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan oilalarni qo'llab-quvvatlash bu davlatimizning siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biri sanalib kelyapti. Oxirgi 5 yillikda bu yo'nalishga juda katta e'tibor berib kelyapti. Bu yo'nalishda juda ko'pgina qarorlar, farmonlar qabul qilinib kelyapti. Bu qaror ham o'z o'rinda bugungi kun uchun dolzarb bo'lgan qarorlardan biri hisoblanadi. Buni kecha xabarlaringiz bor yurtboshimizning mana shu ijtimoiy ahvoli og'ir, ko'makka muhtoj bo'lgan oilalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha videoselektor yig'ilishlari o'tkazildi. Mazkur videoselektor yig'ilishida ham bir qator imtiyozlar, bir qator yangiliklar, bir qator qo'llab-quvvatlashlar haqida gapirildi. Bu qaror ham shuning uzviy davomi sifatida qaralishi kerak. Asosiy maqsad o'quv mavsumi boshlanishidan oldin ijtimoiy ko'makka, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning farzandlariga kiyim bosh olib berish yoki maktab formasi olib berish yoki o'quv qurollari xarid qilishga moliyaviy bir ko'mak bo'ladi. Qarorga muvofiq 2021 yilning avgust oyida temir daftarga kiritilgan oilalarning 18 yoshgacha bo'lgan farzandlariga boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki nafaqasini oluvchi oilalarning 18 yoshgacha bolalariga, nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalarga 500 ming so'mdan bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. Qaror bilan temir daftarga kiritilgan oilalarning 18 yoshgacha bo'lgan farzandlariga bir martalik moddiy yordam to'lash xarajatlari respublika byudjeti mablag'lari. Nogironligi bo'lgan 18 yoshga to'lmagan bolalarga bir martalik moddiy yordam to'lash xarajatlari byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi hamda vazirlik va idoralarga ajratilgan byudjet mablag'lari hisobdan to'lab berilishi belgilab qo'yildi. To'lov ro'yxatlarini shakllantirish shu temir daftarga kiritilgan oilalarning 18 yoshgacha bolalari sonidan kelib chiqqan holda har bir bola uchun 500 ming so'mdan etib shakllantiriladi. Boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi va pensiyasi oluvchilarni ham bolalar sonidan kelib chiqqan holda har bir bola uchun 500 ming so'mdan to'lov miqdorlari shakllantirildi. To'lov ro'yxatlari temir daftarga kiritilgan oilalar bo'yicha mahalla va oilani qo'llab-quvvatlashning hududiy bo'linmalari tomonidan pensiya jamg'armasi tomonidan to'lab beriladigan bir martalik moddiy yordam to'lov ro'yxatlari pensiya jamg'armasi bo'limlari tomonidan shakllantiriladi. Qarorda belgilangan chora-tadbirlarni moliyalashtirish uchun umumiy hisobda pensiya jamg'armasi va respublika byudjetidan 247,3 milliard so'm yo'naltiriladi. Qarorga binoan bir martalik moddiy yordam temir daftarga kiritilgan oilalar farzandlariga 25 avgustgacha boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki nafaqasini oluvchi oilalarga hamda nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalarga 27 avgustga qadar pensiya va nafaqalarga qo'shib to'liq to'lab beriladi. Buning uchun qarorda manfaatdor vazirlik va idoralar huquqni muhofaza qiluvchi organlarga tegishli vazifalar yuklatilib, rahbarlarning shaxsan mas'ulligi belgilab qo'yildi. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida mablag'larni manzilli yetkazilishini ta'minlash uchun tegishli sxemalar ishlab chiqarilgan. Bu sxemada to'lov ro'yxatlari shakllanishidan boshlab manzilli o'z egasiga borib yetishi hamda tanlov asosida tekshirib ko'rishgacha bo'lgan jarayon to'liq nazoratga olingan. Temir daftarga kiritilgan mablag'lar Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar, Toshkent shahar hokimiyati hamda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan joriy yilning 25 avgustgacha bo'lgan muddatda manzilli yetkazilishi topshirilgan. Shuningdek, boquvchisini yo'qotgan pensiya va nafaqa oluvchi oilalarning farzandlariga hamda nogironligi mavjud bo'lgan oilalarning farzandlariga byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga pensiya va nafaqalar tarqatiladigan muddatda manzilli yetkazilishi ta'minlab berish yuklatilgan. Oilada boquvchimni yo'qotganman. 2 nafar farzandim bilan yashayman. Qizim
Халвойги итмагам, мактабу кутси. Янги харорги куре, бакутси нюкатки мандаке, айоларна фарзент ларючун. Йордан пуле бирледе, без бунда джудиам хурсаммас. Йордан пуле на хзме, яни войги итмагам фарзентаме. Мактаб формаси учун, уку куролар учун, шлетама. Мазкур қарор билан умумий ҳисобда 495 000 нафар болиғ моддий ёрдам билан қамрав олинади. Демак, давлатимиз томонидан кўрсатилаётган ушбу эътибор қариб 500 000га яқин болаларга қувонч улашиб, қанчадан-қанча оилаларнинг моддий аҳволи ва энг муҳими, эртанги кунга ишончини мустаҳкамлайди.